Assalomu alaykum, hurmatli vatandoshlar. Bugun mana Toshkentdagi Erkin Postdagi motosalonimizdan hamma turdagi motorlarimiz bor. Bu yerda ham samosvallarimiz bor, 200 motorlilar bor, baland bortlilar, 150 motor, без kabinali, kabinasiz. Toshkentda yomg'ir yog'yapti. Motorlarimiz sotuvga tayyor, kabinali, без kabinali. Bu Erkin Postdagi Teshikko'prikdagi magazinimiz, Zonlon motosalonimiz. Kimga qaysinisidan kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar, yetkazib beramiz. Tavsiyanoma orqali olmoqchi bo'lganlarga tavsiyanoma orqali, naqd pulga olmoqchi bo'lganlarga naqd pul orqali. Samosvallarimiz ham bor mana. Qishda rollari isiydi, profillarimiz 10 ga 5, inshalarimiz kattadan, тяга largacha bor orqasida, bortlarimiz ikkiga bo'lib ochilinadi. Qanaqasidan kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Telegram orqali rasmlarni narxlar bilan tashlab beramiz. Mana motor tag qismlari. Damas diska ballonlari, yumshoq Damas diska ballonlar bilan jihozlangan. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar.